Mana shkaf turishini qara. Eskirgan. Almashtirish kerak. Bo'lmaydi. Spalni ham yetib kelgan. Almashtirish kerak. Chirigan. Televizor ham ishlamayapti. Birak. Yetib kelgan. Eshik ham chirigan. Almashtirish kerak. Yo'q, o'zi bu uy menga yoqmayapti. Ketish kerak. Dadasi? Ana spalningizdagi shkaf bor-ku, o'sha chirigan, eskirgan. Tezda almashtirish kerak. Mayli. Almashtiramiz. Ishtahala karniku. Xonamizdagi kravat g'irchillab yotibdi. Almashtirish kerak. G'irchillashi yaxshi emasmi? Televizoringiz ishlamayapti, eshiklaringiz g'iqillab qolgan. Hammasini almashtirish kerak. O'zichi bu mebellarni to'yimizda qilgansiz. 5 yil bo'ldi-ya. O'zi hech qayerda ishlamaydi. Gugurtchi pamab kelmaydi. Lekin 50 millionlik narsani almashtirish kerak deydi. Ha, indan keyin. Indan keyin kelin. Sizni ham mana kelin bo'lib tushganingizga 5 yil bo'ldi. Nima? Sizni ham bir yangisiga almashtirib yuboraylikmi? Yo'q, jon, unaqa emas. Ha? Bu jasorat qayerdan? Hamma narsa yangiday turibdi-ku. Endi oyjon, Instagramda bir ikkita blogerlarni ko'rdim-da, uylaringizni cho'tki qilib oling, mebellaringizni almashtiring deyishdi. Agar eski mebellaringizni tashlasangiz, yangisiga yo'l ochiladi deyishdi oyjon. Kelin, siz avval yo'lingizni mebelga emas, farosatga oching. Oyi, yo'q narsaga yo'l ochsa qanday bo'lar ekan? Endi oyjon, Instagramda har xil blogerlar ko'raman-da, hayoti yaxshi, uylari zo'r, sayohatlarga chiqadi, erichi mashina uyab beradi. Bizdachi hech vaqa yo'q, faqat g'iqillagan eshik, buzuq televizor bor xolos. Oyi, buningiz kimdandir motivatsiyani itini olibdi-ku, ha? Kelin, shukr qiling. Uncha-muncha oiladan yaxshi yashaymiz. Instagramdagi soxta hayotga ishonib, o'zingiz chiroyli oilangizni qilib qo'ymang. Oyi, buningiz bilan anoni o'rtasida. Ayyo, unchalik o'rtasida emasman. Endi rost-ku, jon. Kelin, Instagramni kamroq tuting. Mundoq bolalaringizga qarang, eringizga qarang. Vaqtingiz qolsa, menga ham qarang. Ha, eriga ko'proq qarasin. Suyilma yo'l, suyuq. Turuningdan, Wi-Fi'ni pulini to'lab ket. Soat 5da Otabek Sharipov vayn qo'yadi. O'shani mazza qilib ko'raman. Bugungi kun rasso o'tdi. Assalomu alaykum, dadasi, xush kelibsiz. Keling. Nima his qilasiz, nima xafa bo'lasiz? Sizchi umuman his qilmang, chunki sizda mana men borman. Borligingni eslatib, battar yuragimiz siqmagin? Nima dedi? Yuragim siqilyapti dedimi? Ha, menga uylanib, hali yuragi siqiladigan bo'lib qoldimi? Hozir shunaqa yuragingizni siqaman, ko'rasiz. Siz mayking-da, mayking. Voy boshi. Menga qarang, siz nima dedingiz? Men yuragimni siqasan dedingizmi? Qarang, hozir shunaqa yuragingizni siqaman, bir kundacha 3 marta infarkt bo'lasiz. Onasini yemsin. Birinchi infarkt u kirgandan boshlandi-yo. Siz bor-ku, noshukur ekansiz. Siz menga uylanish uchun nimalar qilgandingiz? Hech narsa qilmaganman. O'zi jartallab kelib olgan. Nima? Erkakcha tan oling. Menga erishish uchun nimalar qilgansiz? Ha, nima qilardim? Mana yoshligimdan nonni o'rtasini yeganman-da, xotinim chiroyli bo'lsin deb. Keyin mana oshni birinchi qoshiqni go'sht bilan yeganman. Qozon tayini yalamaganman. Supurgini hech qachon tikka qo'ymaganman. Faqat sen uchun. Voy. Tinchgina nonni chekkasidan yeyishni boshlasam o'lamanmi? Oshni ham go'shtsiz yesa bo'lardi. Tuxum qo'shib yesa bo'lardi. Supurgi tikka tursa nima qilibdi? Bir chekkada chiroyli turardi. Dadasi, o'zingizcha sekin gapiryapman deb o'ylayapsiz, lekin hammasini eshitib turibman. Iloji bo'lsa ichingizda gapiring. Yaxshi bo'pti. Xotin, sayohatga chiqish xohlaysan? Ha? Qimmat kiyimda kiygin kelyaptimi? Конечно. Qimmat restoranlardan ovqat yegin kelyaptimi?
Da, конечно. Dengizni ko'rgin kelyaptimi? Orzuyim-ku. Unda. Miyam chiri savchi ishlayapman, tushundingmi? Nimamish? Siqilmang, xafa bo'lmang, sizda men bormanmish. Ey, motivator, tirshanga qara. Bu xotin uy ishlarida charchamagan, yaxshi o'tiring, hop. Mayli dadajon, siz yaxshi borib keling. O'zingiz ehtiyot qiling. Men ketaman. Mayli. Cho'tta nimadir netoda. Doim qayerda bo'lasiz, qayg'urda yurasiz, soat 6 bo'lmay uyda bo'ling deydigan odam bugun jim. Yo'q, kasal-pasalmikan. O'lim oldi. Yaxshi gapyaptimikin-a? Tinchlik bo'lsin. Yaxshi keldingizmi dadasi? Ishlabdan charchamaydingizmi? O'tiring, osh tayyor, hozir sizaman. To'kchini bu kasal. Ush ketadigan tayyorgarlik ko'ryapti. Ya, bu prosta o'lmaydi-da, avval meni o'ldirib, keyin ketadi. Netoda? Oling dadasi. Xotin, hammasi joyidami? Tinchmi ishqilib? Kuniga 50 marta telefon qilarding, umrim yeb, qayerdasiz, qachon kelasiz deb? Yo'q, hammasi yaxshi dadasi. Rostini aytib, yo u kim o'tib qoldimi? Yo'q, nabarat oldingidan baquvvatman. Ish qilib tinch bo'ldi. Xotin, men choyxonaga ketaman. Mayli, yaxshi borib keling dadajonsi. Senda bir balo bordi. Voh, xotin, men keldim, qanchasanu? Xotin! Voy, assalomu alaykum dadasi, yaxshi keldingizmi? Hali ham tirimsan sana? Yo'q, men hali kelganim yo'q, mahallam boshidaman. O'tiring dadajonsiz, hozir achchiqna choy damlayman. Bas, stop it! Men ichmaganman, o'zimdaman, tirreziman. Bu xotin, men sen bilan 10 yildan beri birga yashayman-da, seni hadingdan bilaman nima bo'lganini. To'g'ri ayt, nima bo'ldi, ha? Qachon choyxonaga borsam 20 marta telefon qilarding. Qachon kelasiz, nima qilyapsiz, nima bo'lyapti? Achchiq so'rading, tinmay. To'g'ri ayt, nima bo'ldi, ha? Yuragimga sig'may ketyapman. Ayt. Haligi, bekitib qo'ygan pulingizdan. Pulim! Xotin! 20 millionni boshiga sanki tovuq miya! Laziz jigar, yashaging kelsa surbutdan. Теперь давай танцуй. Что смущает тебя? Hozir. Alkash, yana ichib keldingizmi? Dili bum sakroy. Voy dadasi. Yana nimaga ichdingiz? Bet bormi? O'tgan safar menga va'da berganingiz-ku, boshqa ichmayman deb yana ichibsiz. Kuchukda yotishingizni qarang. Xotin, ichganim yo'q. Nima? Ichganim yo'q. Meni lo'q deb o'ylayapsizmi? Molda ichgansiz-ku. Ha, bunisi tekinida xotin. Men o'zimni pulimga olganim yo'q. Ko'rdingmi? Men mujikman. Tekin desa lo'mni yutasiz dadasi. Boring, yuvinib chiqing. Aroni hidi kelyapti, sasib yotibsiz. Fu! O'zing sassiqsan. Sassiq. Naskini yu. Alo jonim, bugun ko'rishamizmi? Joningiz uxlayaptilar. Menimcha qaytib uyg'onmaydilar. Dadasi. M'appelle le temps, ça me jette blabla. Ça t'y cause trop.